Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tamoshabinlari, ko'rib turganingiz Technous kanali. Bugungi videoda men sizlarga shu Xiaomi telefonlarining havo orqali obnovleniya bo'lishini qanday qilish kerakligini ko'rsataman. Kimga qiziq bo'lsa va shu narsani tushunmasangiz, ko'rib tushunib olishingiz mumkin. Bu yerda MIUI obloshkasi turibdi. O'sha mana bu ko'rib turganingiz shu MIUI obloshkasi bilan shunaqa ko'rsatadi. Hozirgi paytda qanaqa obloshka turibdi, uni ham ko'ramiz. Nastroykasiga kiramiz va bu yerda mana o telefon degan joyga kiramiz. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek versiya MIUI 10.3.4 bilan ishlayapti. Yangi kelgan mana obnovleniya sistemiga kiramiz. Ko'rib turganingizdek MIUI V11.0.2 shu obnovleniyasi kelgan, megabayti 609 megabayt joyini zaynit qiladi. Bu yerda mana zagruzit tugmasini bosamiz. Buning uchun faqat internet kerak bo'ladi. Internet bo'lsa, skachat qilib olasizda, keyin ustanovka qilasiz. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Bu obloshka hamma telefonlarda hali kelgani yo'q, shu Xiaomi telefonlarining hammasida kelgani yo'q, shu MIUI 11 obloshkasi. Hozir bu obnovit qilayotgan telefonimiz bu Redmi 7 ning o'zida hozir kelgan va qolganlarida ham keladi. Shu 1 hafta, 2 hafta mobaynida hammasiga shu kelib ustanovka bo'ladi. Mana skachat ham bo'ldi. Telefonni perezagruzit qil deyapti, tugmani bosish kerak. Bu telefon uchib yonadi o'zi avtomatski va o'zi ustanovka bo'ladi. Mana obnovit ham bo'lib oldi. Ochamiz qulfni. Zizin stanovitsa proshe degan. Hayotingiz yaxshi tomonga o'zgardi deganimi? Shunday degan. Daleni bosamiz. Nimalar o'zgarganini bu yerda ko'rsatgan. Dareni bosamiz yana. Shunaqa zvuk paydo bo'libdi. Dareni bosamiz. Nimalar bo'lganini tushuntiryapti bu yerda. O'qishingiz mumkin. Obnovit bo'ldi. Ochildi. Bu yerda birinchisi ko'rib turganimiz bu yerda galereya rasmlari shu nimalari o'zgargan ko'rinishi. Temani ko'rinishi o'zgargan, kameraniki o'zgargan. Nastroyka kiramiz, nastroykasi o'zgargan ko'rinishi. Nastroykaning ko'rinishi o'zgargan. Hozir skachat qilib olgan shu obloshka turibdi. Android o'sha Android turibdi. Android 10 ga o'zgarmagan. Bo'yna ko'rganimiz versiya MIUI 11.0.2 obloshkaga o'zgardi. Hozir men sizlarga nimani ko'rsataman? Redmi Note 7. Redmi Note 7 ga hali obnovleniya kelgani yo'q. Men sizlarga qo'yib ko'rsataman. Mana bu yerda internet yo'q. Va bu yerga mana o telefoniga kiramiz, obnovleniya sistemaga kiramiz, MIUI 10. MIUI 10.3.10 bilan ishlayapti. Proverit obnovleniya proverka qilamiz. Bu yerda o'sha hozirgi eng oxirgi obnovleniya senga turibdi degan bir nima bilan obnovleniya nenaye dena deb yozilgan. Endi ko'ramiz MIUI 11 bilan qanaqa ko'rinadi va MIUI 10 bilan qanaqa ko'rinadi telefon. Mana hozir ikkalasi ham bir xil nimada temada turibdi. Bir xil tema o'rnatilgan. Ko'rinishi ko'rib turganingizdek, nimalar farq qilayotganini ko'rishingiz mumkin o'zingiz. Bu yoqqa men boraman. Men bu yergacha obyektiv degan joygacha, bu yerda o'sha zavodskoy prilojeniyalar turibdi. Bu yerda mana nastroykasiga kiramiz. Nastroykasini ichi ham o'zgargan. Men bu yerda MIUI 11, MIUI 10 anchagina o'zgargan. Bu yerda mana bo'ynagi nariyoqda ko'rganimiz, hozir men sizlarga ko'rsataman. SMS kelishini ovozi o'zgargan degan. Mana bu yerda mana shunaqa nimalar o'zgargan. Mana zvuk i vibratsiyaga kiramiz. Bu yerda mana bunaqa ko'rinyapti. Bu yerda esa mana zvuk i vibratsiyaga kiramiz. Bu yerda mana bunaqa ko'rinishda bo'lgan hozir. MIUI 11 da.
удивленияга кирамиз. Бу ерда мана звук природы. Шунақа звук. Томшининг звуки. Xullas, ozgina boshqa ko'rinishga kirgan faqat o'sha zvuklar yo o'sha muzikalar. Bu yerda tagi bunaqa bo'lgan. Shu mana shu uchta nimasi pastiga tushib qolgan. Mana teparoqni ham ko'tarib ko'rsataman ko'rinishi. Shunaqa ko'rinishda. Bu yerda yana bir narsasini ko'rsatishim kerak. Ekranga kiramiz. Bunga ham ekranga kiramiz. Bu yerda mana rejim tyomni rejim bor, mana bu yerda ham shu tyomni rejim bor. Buni yoqasiz, qorayadi ekran, oq joylari, oqarib turgan joylari. Bu yerda esa yoqmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerga kirasizda, MIUI 11 ga yoqasiz. Agar xohlasangiz, o'zgarish kiritilganini men sizga aytmoqchi edimki, mana bu yerda soat bilan qo'ysangiz ham bo'ladi. Masalan, buni o'chirasizda, soat mana boshlanishi soat kechqurun 7 dan boshlanadi, ertalab 7 gacha ekran qorayadi degan. Xohlasangiz o'sha soatni o'zgartirasiz, xohlagan paytingizga, o'sha xohlagan paytingizga ekran qorayadi. Va buni yoqib qo'yasiz. Yoqib qo'yasiz, uni o'chirib qo'yasiz. Xohlasangiz umuman doim agar qorayib turishini xohlasangiz, shunday qilasiz, o'zi qorayib turadi. Endi esa galereyaga kiramiz. Galereya ham o'zgargan. Galereya bunday qilsangiz mana kichiklashadi, maydagina bo'ladi. Oylarga har bir oyni ko'rsatadi. Agar kattalashtirsangiz, kunlar bilan ko'rsatadi. Qaysi kunga qaysi rasmni tushgansan. Bu yerda unaqa bo'lmaydi. Bu yerda bunday qilsangiz kichiklashadi. Mana tepasi o'sha ko'rinishda bir xil deyarli. Hozir buni ham tekshiramiz. Yangi qo'shilganmi yo'qmi mana bu yerda. Tekshirsangiz bo'ladi. Tepaga ko'taramiz. Bu yerda ikkita nima qo'shilgan. Sifrovoy blok degan. Ikkinchisi mi pult qo'shilgan va ikkita nima qo'shilgan shekilli ikonka qo'shilgan. Bu yerda hech narsa yo'q. Kata tugmasini bosamiz. Mana bu yerga kiramiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin chassi degan nimasi prilejeniyasi ko'rinishi o'zgargan, diktofonniki o'zgargan. Bu yerda kompasniki o'zgargan. Mana bu yerda kompas berdi, mana kompas. Skanerniki o'zgargan. Xullas shu mayda chuyda shunaqa narsalar anchasi o'zgargan. Obnovleniye o'zi nima, masalan, shu telefonni chiqargan paytiga qanaqangidir yetishmovchiliklar bo'lsa, o'shani shu havo orqali obnovleniye yuborib, o'shalarni hammasini to'g'irlaydi. Vaqt davomida bir necha marta keladi, o'sha masalan 2 yilmi, 3 yilmi shu vaqt davomida bir necha marta shunaqa obnovleniye keladi. Xohlasangiz o'shani skachat qilib olib, ustanovka qilsangiz bo'ladi. Bu obnovleniyani skachat qilib ustanovka qilsangiz, sizning telefoningizga hech qanaqangi zarari tegmaydi. Faqat foyda bo'lishi mumkin. U masalan shu yetishmovchiliklarni to'g'irlaydi. Video yoqqan bo'lsa, sizlardan so'rab qolganim like va podpiska.